Temur tuzukları. Oruç kulları kılgen 5. kengeşim. MTRK audio kitablar. Baxtar zamin ve Kandahar tomon ketayotib, Xirman daryosining bo'yiga yetganimda to'xtab bir yurt yasattirdim. Xirman hozirgi Afg'onistonning janubidagi Xilmand daryosi. Yurt bu yerda qarorgoh ma'nosida. Askerlerimni dam oldirish uchun bir necha kun o'sha daryo bo'yida turdim. Shu vaqt Garimsir viloyatining aholisi bilan sipohidan qariyb 1000 otliq turk va tojik ham menga kelib qo'shildi. Garimsir forscha issiq o'lka. Seyiston va Balojistonning tutash yerlari. Shu tariqa Garimsir viloyati mening tasarrufimga kirdi. Shunda Seyistonga turktoz qilishga qaror qildim. Seyiston hozirgi Eronning janubi sharqida va Afg'onistonning janubi g'arbida joylashgan o'lka. 1872 yili Eron va Afg'oniston orasida bo'lingan. Xilmand daryosigacha bo'lgan qismi Eronga, undan sharqi Afg'onistonga o'tgan. Bu xabar Seyiston valisiga yetgach, elchi orqali sovg'a salomlar yuborib, mendan yordam so'radi. Dushmanlarim menga zulm qilib, qo'limdan 7 qal'amni tortib oldilar. Agar mendan düşman qo'lini qisqa qilsalar, askarlariga 6 oylik oziq-ovqat yetkazib berardim. MTRK audio kitoblar. O'zimcha kengashib ko'rib, Seyiston tomonga lashkar tortishni ma'qul topdim. Dushmanlar egallab olgan 7 qal'adan 5tasini kuch va qahr bilan olganimni ko'rib, Seyiston valisining yuragiga qo'rquv tushdi va kechagi dushmanlarini endi o'ziga do'st tutib, o'zaro bunday kengash qildilar. Agar Amir Temur bu yerlarda turib qolar ekan, Seyiston mulki qo'limizdan ketishi aniqdir, deyishib, butun Seyistonning sipohi va rayyati barchasi birlashib, mening ustimga bostirib keldilar. Seyiston valisi va'dasiga vafo qilmagani uchun ilojsiz qolib, ularga qarshi jang jadalga kirishdi. Shu payt bir o'q kelib tirsagimga qadaldi. Yana bir o'q oyog'imga tegdi yaraladi. Bu jang 1362 yilda bo'lgan. Unda Amir Temur o'ng qo'lining tirsagidan va o'ng oyog'idan kamon o'qi bilan yaralangan. Keyinchalik buning natijasida oqsoqlanadigan bo'lib qolgan. Shunday bo'lsa ham, oxiri ular ustidan g'alaba qozondi. Lekin o'sha mamlakatning ob-havosini mijozimga muvofiq ko'rmay, u yerdan ko'chib yana Garimsirga bordim. O'sha viloyatda jaralarim bitguncha 2 oy turib qoldim. Audio kitob. Temur tuzuklari. Tinglang va yaqinlaringizga ulashing. Audio kitoblar.